Fatih Hamkasb'da basketbol anjumanining 2-sinf boshlaymiz va bu safar Toshkentning Bunyodkor klubi bosh murabbiy Mirjalol aka Qosimov savollariga javob beradilar. Savol javobga o'tishdan oldin Mirjalol aka o'yin haqida ikki ovoz bilan eshitamiz. Avvalambor bugun g'alaba bilan Hamkasb nomidan tabriklaymiz. Marhamat. Bo'lmasa assalomu alaykum. Haqiqatan ham qiziqarli o'yin bo'ldi va bir-biriga yaxshi ma'lum bo'lgan ikkita zo'r jamoa bugun juda ham ko'p kurashlar ostida bo'lgan va temp bo'yicha ham juda ham tezkor o'yin ko'rsatildi. Men o'ylaymanki, hammaga yoqdi va albatta bu o'yinda ikki bir-biriga munosib jamoa g'olib uchun harakat qildi. O'ylaymanki, hali Bunyodkor ham Lokomotiv jamoasi ham hali jismonan 100% tayyor emas. O'shaning uchun ham guvohi bo'ldik ikkinchi bo'lim oxirlarida bolada tomir tortishi. O'shaning uchun ham men o'ylaymanki, bundan ham yaxshi o'yin ko'rsata oladi ikki jamoa va albatta chempionatimiz bundan ham qiziqarli bo'ladi deb o'ylayman. Endi o'yin davomida albatta o'sha imkoniyatlarimizdan foydalandi va albatta bu bizga g'alaba keltirdi. Продолжение по готовности команды. Понятно, что даже при 1-0 можно играть относительно спокойно. Но было ли это в плане, или это уже по счету пошло, что вы во втором тайме немножко отпустили середину поля? Ну, конечно, было. Ну, это чисто психологически, потому что здесь, и тем более еще второй гол забили и хотели где-то удержать счет. И где-то прижались к своим воротам. И просто, ну, при угловом, да, внимательности не хватило. Потому что перед игрой ясно было, кто с кем играет. Конечно, тем более такие игроки играли и с опытом, и с хорошим багажом, а и им нельзя давать штрафную такое свободное передвижение. Поэтому вот это где-то сломило, и видно было, что уже на удержание счета в конце. Архаванте на соло. Yangi futbolchi Karles Koto oxirigacha o'ynash imkoniyati berilmadi. Bu nima bilan bog'liq va bu bir kalla ustunligini isbotlay olishi mumkin? Hali endi chempionatimiz boshlanmoqda. Qolaversa yaqinda jamoaga qo'shildi. O'shaning uchun ham bemalol ko'rsatishga imkoni bor va o'ylaymanki, chempionat davomida albatta ko'rsatadi. Lütfullo To'rayev, Hasan, Nestor kabi futbolchilarni tark etishi sizni aniq xavotirga solmayaptimi? Hozir nima foyda bu bilan? Masalan, hech nima voqea qaytarib bo'lmaydi. Haqiqatdan ham nima deydi? Ani o'rsida juda ham zo'r gap bor. Svyato mesto puste не бывает. O'shaning uchun ham boshqalar o'ynaydi. Endi ular o'z yo'lini topdi. Haqiqatdan ham bu bolalarga rahmat. Masalan, o'z paytida Bunyodkor jamoasiga masalan katta foydasi tegan. Bu bilan Lokomotivga o'tdi, Lokomotivda o'ynayapti. Insoniy tarafdan biz normal o'ynaymiz. Bo'ldi, bitta ish. Faqat maydonda raqibni. А так вообще нарса незаменимых не бывает. Немножко нестандартный вопрос. По команде гостей бы хотелось узнать, какое впечатление. И по каким бы линиям лучше бы выделили, какие линии вам понравились больше у гостей? Не, ну понимаете, все-таки когда команду собирали, естественно, с надеждой, естественно, тоже хотели, чтобы не только Бунёрфор в Лиге Чемпионов участвовал. И хотели, чтобы Насав тоже, и Локомотив. И, конечно, под это игроков набрали, естественно, большие задачи были. Ну сами понимаете, они не прошли, естественно. Ну, хорошие ребята собраны, поэтому здесь... По линиям, что можно сказать, в каждой линии есть достаточно хорошие ребята. Баланс хороший. Баланс, естественно, и потенциал
Ну, я думаю, я не зря сказал, что и чемпионат интересен будет. Ну, понимаете, в любом случае, сегодня у них мотивации еще больше было, потому что хотели где-то, блин, вот этот проигрыш, да, естественно, перед болельщиками, естественно, вот этот момент. Yo, endi o'yinga qarab albatta i xulosti bollarga qarab turib. Masalan, yarim himoyachilar menda ko'p bo'lsa, masalan, orasida o'sha o'yinga boradigan va hujumga ko'proq chiqadigan o'yinchi, значит, o'shandan ham foydalanadi. Bu o'sha xulostimdek kimligiga bog'liq, albatta. Eng yaxshilardan biri bo'lgan Sobir Xo'jayev. Shunaqa o'yin kutganmiz, debyut Masud. Yosh bo'lishi qaramay, ikki daqiqadan tushdi, 90 minut o'ynadi. Keyin bugun o'yin jarda bo'lishi, siz o'zingizni komandadan mezbon sifatida ham o'ynaganday bo'lib qoldi bo'ldi, chunki jarda shuncha yildan beri o'ynaydi. Man o'ylaymanki, Sardor keladigan bo'lsa, haqiqatdan ham uni man yoshligidan bilaman, 5 yoshligidan, 6 yoshligidan bilaman masalan. Haqiqatdan ham kelajagi porloq. Ko'pincha unga ham gapiraman, Odilni masalan misol qilib keltiraman masalan. Ishlash kerak, hech to'xtab qolish kerak emas. Men o'ylaymanki, kelajakda bizning o'zbek futboliga katta ham katta hissasi tegadi. Va o'shaning uchun ham hozir kundan kunga o'tgan yil ham chiqarilgan edi, sekin-sekin jamoaga qo'shilishib albatta o'sha bizni xohlayotgan o'yinni ko'rsatyapti. Yomon emas, bundan ham endi ko'rinib turibdi hali yosh o'sha tomir tortishib qolishi haqiqatdan ham qiyin. Lekin shunga qaramasdan turib men o'ylaymanki, yomon o'yin ko'rsatgani yo'q. Endi maydonga keladigan bo'lsa, bu yerda bunaqa hech qanaqa his qilganimiz yo'q. Masalan, bu yerda bo'larmidi yoki paxta ko'rdi ham o'tgan yil o'ynaganmiz. O'shaning uchun ham hech qanaqadir uyda o'ynaganday emas. Masalan, bu yoqda ham o'ynayverish kerak, farqi yo'q. Meki bizga ham raqib ham masalan o'sha maydonda harakat qiladi. Baxtiyorlik. Bunyodkor stadionni maysasiga ko'p e'tirozlar bo'ldi. To'rt kundan keyin Osiyo Chempionlar Ligasi turibdi. Bunyodkor qaysi maydonda o'tkazadi? Haqiqatdan ham o'tgan yili juda ham qiynalgan edi u ligada ham masalan himoyalanayotgan jamoaga oson sazdavat qilayotgan hujumga o'tayotgan jamoaga har doim qiyin. O'shaning uchun ham hozir bizada yana bitta variant Paxtakor bugun manimcha xat yuborildi Malayziyaga va o'sha maydonni ahvolini rasmga olib berib yuborildi. Agarda xudo xohlasa ruxsat bersa, man ko'chirishni 11-da Paxtakorni qabul qilamiz. Bu oxirgi savolga javob bitdi. Matbuot anjumanini yakunlaymiz. Rahmat.